Assalomu alaykum. Efirda Rostini ayting tok shousi. Assalomu alaykum. Biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali iqtidorli yoshlarni erta aniqlash va ularning iqtidorini, iste'dodini rivojlantirib borish masalalari xususida fikr almashamiz. Iste'dodli va qobiliyatli bola o'zi kim degan o'rinli savol bor. U qanday mezonlarga ko'ra aniqlanadi? Biz ularni aniqlashda qanday metodlardan, uslublardan foydalanyapmiz? Zamonaviy yangi O'zbekistonning yosh iqtidorli farzandlari, yoshlari qanday usullarda aniqlanyapti va qo'llab-quvvatlanyapti? Mana shu savollarga bugun batafsil javob olamiz, to'g'rimi? Albatta. Keling, dastlab mana shu tushunchaga aniqlik kiritib o'tsak, iqtidorli, iste'dodli so'zlar o'zaro farq qiladi, to'g'rimi? Biri kuchliroq, biri kamroq ahamiyat kasb etadi. Lekin uni rivojlantirib borgan sar iste'dodga o'zgaradi degan ma'lumotlar bor bizda. Qanday aniqlash mumkin iqtidorni iste'dod darajasiga olib chiqib qo'yish uchun? Nimalar qilish lozim? Avvalambor, iqtidorli o'quvchilarni, ya'ni bizning maktabimizda ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi Mirzo Ulug'bek nomli ixtisoslashtirilgan maktabimizda iqtidorli bolalarni, ya'ni shu maktabimiz 6 sinfni bitirib 7 sinfga qabul qilamiz. Ya'ni o'sha iqtidori kuchli, qobiliyati, zehni bor, ya'ni o'z ustida ishlay oladigan, har tomonlama moslashib ketadigan, ya'ni moslashuvchan o'quvchilarni biz maktabimizga qabul qilamiz. Ya'ni bizda o'sha maxsus fanlarimiz bu matematika va fizika fanlariga ixtisoslashtirilgan bo'lib, matematikani chuqur o'zlashtirgan, ya'ni fizika fani ne, ya'ni o'sha STEM fani bo'yicha o'zlashtirgan o'quvchilar qabul qilinib, chuqurlashtirib bizda o'rgatiladi. Ya'ni o'sha iqtidorli bolalarni psixolog sifatida qanday aniqlash mumkin? Iqtidorli bolalar u vaqti bilan o'zi o'sha ishlash jarayoningizda o'zini iqtidorini ko'rsatib boraveradi. Ya'ni iste'dodli farzandlarimiz, ya'ni o'quvchilarimiz, ya'ni ularda qanaqadir tug'ma bo'ladi deymizmi? Ularda, ya'ni tug'ma talant deb atashimiz mumkin. Har bitta bolada iste'dod bo'ladi. Bo'ladi. Faqat bu iste'dodini namoyon qilish uchun atrofdagi ota-onalar, maktab, o'rtoqlari juda katta rol o'ynaydi bu yerda. Ustozlarchi. Ustozlar, keyin ustozlar hamkorligi. Endi birinchi navbatda o'sha iste'dodli o'quvchilarda, bolalarda maqsad bo'lish kerak. Birinchi o'rinda maqsad. O'sha maqsad sari oldinga intilish uchun ularda o'z ustida ishlash bo'lish kerak. Intilish bo'lish kerak. Bundan tashqari ularda tanqidiy fikrlash qobiliyatiga ega bo'lish kerak. Ijodkor va innovator bo'lish kerak deymiz. Bundan tashqari jamoada hamkorlikda o'zini fikrini bildira oladigan o'quvchilar bo'lishi kerak va keyin tanqidiy fikrini ham ayta oladigan bo'lishi kerak. Shundagina bu qobiliyatlar agar o'quvchida shakllansa, uni biz iste'dodli, iqtidorli o'quvchi deb tan olsak. Iste'dodli bola har sohada iste'dodli bo'ladi degan fikr bor. Bunga qanday qaraysiz? Endi har sohada, endi har bir bolani qaysidir sohaga qobiliyati kuchliroq bo'ladi. Kuchlirog'i bo'ladi, baribir. Kuchlirog'i bo'ladi. Ixtisoslashadi baribir. O'sha uchun o'sha qobiliyatiga qarab uni shakllantirsa, unda natijaga ertaroq erishish mumkin. O'sha uchun bolalarni, o'quvchilarni qobiliyatini aniqlab olib, ularga o'sha yo'nalishda tajribali ustozlar, ota-onalar maktab hamkorligida agar shu qobiliyatini shakllantirsa, erta yuksak marralarga erishishi mumkin. Rahmat. O'zimizning maktabimiz misolida buni aytib o'tishim mumkin. Chunki bizning maktabimizda o'sha iqtidorli o'quvchilarni aniqlash uchun juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti hozirgi paytda. Bizda biologiya, kimyo faniga ixtisoslashtirilganligi uchun kimyo, biologiya fanlari bo'yicha mahalliy hamda xalqaro fan olimpiadalarga tayyorlash maktablari tashkil qilganmiz. O'quvchilar albatta saralab, tanlab olinadi va bu maktabda ular o'z bilim qobiliyatini oshirib boradi. O'sha demak, maktabda amalga oshirayotgan ishlarimiz natijasida
bizning maktabimizdan mana xalqaro fan olimpiadalari g'oliblari, oltin medal, kumush, bronza medali sovrindorlari chiqqan hozirgi paytda. Har yili bizda oltin, kumush, bronza medaliga ega bo'lib kelishadi o'quvchilar. Bilasizmi, iste'dod bu juda kuchli tushuncha. Uni ijobiy jihatlari ham bor, salbiy jihatlari ham bor. Iste'dod agar ixtirochilikka qaratilgan bo'lsa, bu bolani kelajakda nimani ixtiro qilishiga ham ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni kimdir xavfli qurol ixtiro qilishi ham mumkin yoki insoniyatga foydasi tegadigan yangi bir qurilmani kashf etish ham mumkin, ixtiro qilishi ham mumkin. Mana shu salbiy jihatlarni oldindan ko'ra bilish, ularni bunday yo'llardan asrab qolish uchun necha yoshdan boshlab bolalar bilan muntazam jiddiy shug'ullanishni olib borish kerak. Menimcha hamma bolaga alohida podxod qilish kerak. Bir xil bola o'zi kichkinaligidan 2-3 yoshdan bilinadi, nimaga qobiliyati bor. Bir xil bolalarda sal kechroq ochiladi, ularda sal kechroq o'zini ko'rsata oladi masalan. Направленияга қараб, масалан. Ҳам бир хилла бола қобилиятли, но гапромайди. Ўзини масалан кўрсата олмайди, но ичида жуда катта мир бўлади, десам бўлади. Rahmat, studiyamizda bolalar tashkiloti rahbari ham borlar va menimcha bir oy avval mana shu studiyaga kelgansiz, siz bilan suhbatlashgandik. Yangi tashkil etilgan tashkilot va yosh rahbar. Mana hozir mutaxassislar, o'qituvchilar aytishyapti, bolani iqtidori yuzaga kelishi, uning sabablari, turtkilari haqida gapirilyapti. Mana shu bolalardagi iqtidor iste'dodni aniqlashda siz rahbarlik va faoliyat olib borayotgan tashkilotda qanday yondashuvlar yo'lga qo'yilgan? Chunki bola paytidan o'sha iste'dod mustahkamlansa va iqtidor yuzaga chiqsa, u albatta o'z samarasini beradi, to'g'rimi? Albatta. Albatta O'zbekiston bolalar tashkiloti yoz mavsumida umuman olganda butun respublikamizning barcha hududlarida, mahallalarida, yozgi maktablarida bolalarni bo'sh vaqtlarida mazmunli o'tkazish hamda ularni iste'dodlarini ro'yobga chiqara oladigan juda katta loyihalarni amalga oshirdi. Jumladan biz umuman olganda mahallalarda, maktablarda, yozgi oromgohlarda vakillarimiz, hududiy vakillarimiz o'zlarining hududlarida va boshqaruv kengashi xodimlari esa biz Toshkent shahrida juda ko'plab tumanlarida o'zimizni loyihalarimizni amalga oshirdik. Va loyihalarimiz doirasida bolalarni iqtidorlarini namoyon qiluvchi, ya'ni u sport yo'nalishi, ijodkorlik yo'nalishi va umuman olganda bola bilan ochiq muloqotlar o'tkazdik. Bilasizmi, har bitta bola iste'dodli, yuqori ta'kidlab o'tildi, faqatgina uni ro'yobga chiqarish, uni amalga oshirish uchun biz ozgina ko'makchi bo'lsak shuni o'zi yetarli. Albatta, har bitta bolani o'ziga yarasha iqtidori, iste'dodi bor, qobiliyati bor. Qobiliyat deganda nima tushunamiz? Qobiliyat bu insonning individual salohiyatining imkoniyatidir. Iste'dod esa qobiliyatning yuksak darajasidir. Shuningdek, bu har bitta bolani o'ziga yarasha iste'dodi bilan birgalikda mana yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, bolalar tashkiloti bugungi kunda bolalarning iqtidorlarini namoyon qilishga qanday loyihalarni amalga oshiryapti. Biz yoz mavsumida to'laqonli bolalarning iqtidorini namoyon qila oladigan dastur ishlab chiqqanmiz. Maktablarda, yozgi oromgohlarda, mahallalarda. Va bilasizmi, ko'plab bolalarni biz o'zimizga kashf etdik. Chunki har bitta bolani o'zini ijodkorligiga yarasha qaysidir bola juda chiroyli rasm chizadi, surat chizadi va qaysidir bola sport yo'nalishi bo'yicha kuchli. Biz ularni kashf qildik va O'zbekiston bo'ylab iqtidorli bolalarni jamoasini yig'a oldik va bunday loyihalarimiz albatta keyingi bosqichlarda ham davom etadi. Ana endigi navbat O'zbekiston bolalar tashkilotining eng asosiy loyihalaridan biri bu yangi o'quv yili mobaynida biz o'zimizga sardorlar jamoasi shakllantiramiz. Va sardorlar jamoasi qaysi yo'nalishlar bo'yicha faoliyat olib boradi? Biz respublikamiz bo'ylab juda ko'plab bolalarni o'zimizga kashf etamiz. Ya'ni sardorlar kengashi saylovi orqali bolalar o'zlari xohlagan yo'nalishlar kesimida o'zlarini nomzodini qo'ya oladi. Ya'ni ta'lim, madaniyat, sport, imkon, matbuot va media shu kabi yo'nalishlarda bolalar o'zlarini iqtidorlarini namoyon qiladi. Ya'ni men agar sardor bo'lsam, shunday loyihalarni amalga oshiraman. Biz har bitta yo'nalish bo'yicha o'zimizni eng iqtidorli lider bolalarni kashf etamiz yangi o'quv yili mobaynida va umid qilib olamanki O'zbekistondagi barcha bolalar maktab o'quvchilari ushbu sardorlar kengashi saylovida ishtirok etsalar, albatta lider sifatida o'zini namoyon qilsalar, kelajakda bu liderlik faoliyati, sardorlik faoliyati juda katta hayotlarida tajriba maktabini o'taydi. Sardorlik bu manfaat uchun emas, sardorlik bu tajriba uchun. Har bitta juda kuchli tizim yaratilganki
ki, har bitta bolani o'quvchini maktab paytligidanoq liderlikda o'zida kashf etish bo'yicha. Ya'ni har bitta bola o'zini maktabida, tuman shahrida, viloyatida o'zini loyihalarini, top loyihalarini amalga oshiradi. Ya'ni bolalarning iqtidorlarini namoyon qilish bo'yicha jamoa yig'adi iqtidorli bolalarni. Ya'ni tengdoshlarini tengdosh tamoyil asosida o'zining jamoasi shakllantiradi va natijaga erishadi. Hamda bunday imkoniyat bolaga kelajakda juda katta tajriba maktabini o'taydi. Va albatta O'zbekiston bola tashkiloti bunday loyihalarni amalga oshirishda doimo oldinda bo'ladi. Shu jumladan bizda maktabimizda yosh akademiklar maktabi tashkil etildi. Hozir loyihaga qo'shimcha. Xuddi mana shu maktabimizda yosh akademiklar maktabi. Bunda tengdosh tengdoshga degan loyihani biz tatbiq qilganmiz o'quvchilarga. Endi olgan bilimlarini o'quvchilar o'zini tengdoshlarida o'zlari mana dars o'tishadi, qo'shimcha savol-javoblar qilishadi va ular o'zlari tanqidiy fikrlashini yo'lga qo'yadi. Va o'quvchilar o'rtasida boy aytganimizdek sardorlik, liderlikni shakllantirish ham aynan bizni mana shu tengdosh tengdoshga degan loyihamizda yo'lga qo'yilgan hozirgi paytda. Bilasiz, ba'zi bolalarning nutqi, og'zaki nutqi ravon bo'lmasligi mumkin, yaxshi rivojlanmagan bo'lishi mumkin yoki biroz tortinchoq ko'rinadi. Lekin unda ma'lum bir iqtidor, iste'dod ko'plab topilishi mumkin. Va mana shu bolalarning iste'dodi namoyon bo'lishida, qirralarining ochilib borishida ma'lum bir muhit kerak. Va bu muhitni ko'p hollarda yoshlar tashkiloti ularga taqdim etib keladi. 2017-yilgacha Kamolot yoshlar ijtimoiy harakati bu vazifani juda yaxshi uddalagan. 2017-yildan so'ng esa uning negizida tashkil etilgan Yoshlar ittifoqi bu vazifani yelkasiga oldi va keyinchalik Yoshlar ishlari agentligi tashkil etildi. Agentlik faoliyatida mana shunday iqtidorli yoshlar bilan ishlashda nimalarga e'tibor qaratyapsiz? Ularni qanday saralab olyapsiz? Qanday rag'batlantiryapsiz? 2021-yil muhtaram prezident tashabbusi bilan yoshlar ishlagitlik qoshida Brat farzandlar loyihasi ishga tushirildi. Brat farzandlar loyihasi davomida bir necha chet tillariga bo'lgan darslar yo'lga qo'yildi. Undan keyin yaqin yillarda ustoz AI loyihasi tashkil etildi. U esa zamonaviy kasblar va fanlarga chuqurlashtirilgan darslarni olib borishmoqda. Undan keyin agentlik qoshida mutolaa loyihasi vujudga keldi, ko'pchilik biladi. Hozirda 600 ming nafar yosh kitobxonlarni o'ziga jamlagan. Shu jarayonda bo'layotgan vaziyatda shu loyihada keyinchalik iqtidorli loyihasini olib chiqaylik. Ya'ni yoshlarni faqat kitobxonlik yoki ta'limga emas, ularni bilimini tekshiraylik degan maqsadda STEM fanlari bo'yicha iqtidor loyihasi tashkil etildi. Loyihani birinchi bosqichi oromgohlardan boshlandi. Biz bilgan butun respublikamiz 14 ta hududi bo'ylab ochiq platforma orqali tanlov natijasida har bir yosh o'zining ism familiyasi, yashash joyi, maktabini kiritib, erishgan yutuqlarini o'sha bizning platformaga joyladi. Shundan 3,5 ming nafarga yaqin arizalar bizga kelib tushdi. Bu juda katta natija. Undan biz 400 nafarni ajratib olib, 2 mavsumda 200-200 kishilik yoshlar oromgohida, Bo'stonliq tumanida oromgoh tashkil etdik. Bu oromgohimizda bizani asosiy auditoriyamiz birgina emas, har xil joylardan bo'lishdi. Masalan, Mirzo Ulug'bek maktabi ixtisoslashtirilgan, Abu Ali Mensuri maktabi iqtidorli o'quvchilari ham bizga topshirishdi. Ko'plari u yoqda xalqaro fan olimpiadalari g'oliblari, oltin, kumush, ba'zi bir maktabda o'qishiga qaramasdan Abu Ben Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchisi Abdulloh Mahmudov bizga mentorlik kimyo fanidan mentorlik qilish Nartog'lon davlat mukofoti. Ha, shunaqa hozirda International Bachelor's da o'qishyapti. Bizga mentorlikka yordam berishdi. Undan tashqari bu maktablar Pima qoshidagi maktablar, undan tashqari oddiy maktablar vaholanki Harvard universitetida o'qiydigan yoshlarimiz ham sizlar bilsangizlar kerak, Go'zalxon Haydarov ham oromgohimizda bo'lishdi. Hududlardan, viloyatlardan ham kelishdimi? Hududlardan 14 ta viloyatdan har bir 14 ta hududdan har biridan bizda yoshlarimiz bor edi. O'sha oromgoh davomida biz ularga master klassda o'tdik, mentorlarimiz tomonidan. Undan tashqari Culture Day deydi inglizchada, madaniyatlar kuni ham bo'ldi. Har bitta hududdan kelgan bola o'zini madaniyatini oromgohda ko'rsatish qolganlar bilan fikr almashish maqsadida ikkita oromgoh mavsumi yakunlanganidan so'ng bu yoqda 400 tan ichidan ham yana iqtidorlarni aniqlash ishlari olib borildi va
oxirgi master klassda Umidjon Ishmuhammedov tashrif buyurganlarida o'sha iqtidorlar ichidan 200 ta bolaning ichidan ham 3 kishini iqtidorli aniqlab bir-biridan yutuqlariga qarab ajratib berishdi. Ularni munosib mukofotladik. Undan so'ng oromgohimiz yakunida shu fanlar bo'yicha endi respublikamizda fan olimpiadalari qiziqish juda oshirish maqsadida Sadi Hasanovich Sirojiddinov nomidagi matematika respublika turnirini tashkil etdik. Bundan maqsad olim odam Sadi Hasanovich Sirojiddinovni siymosini tiriltirish, uni yoshlarga ko'rsatish maqsadida 6 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar orasida matematika turniri tashkil etildi 3 bosqichda. 2 bosqich onlayn platforma orqali, 3-chi bosqich offline tashkil offline shaklda tashkil etildi Toshkent shahrida. Bunda har bir hududdan kelgan 3ta top o'rin natijasida 3tadan yosh iqtidor 15ta yosh iqtidor aniqlab oldik. Rahmat. Hozir Ayzaxon mana fikrlarini eshitib turib xayolga bir narsa keldi. Mana 200 nafar deylik, birinchi bosqichda 400 nafar mamlakatimizda eng yosh iqtidorli bilim sohiblari yig'ildi, iste'dod sohiblari yig'ildi. Ular dunyoni o'zgartirib yuboradigan g'oyalarga ega, to'g'rimi? Qanday bir qiziqarli O'zbekistonda rivojlantirish uchun, taraqqiy ettirish uchun kerak bo'ladigan qanday g'oyalar, tashabbuslar, takliflar aytildi va ularni kim eshitdi? Hozirda loyihamiz o'sha 200 ta bolani alumni community degan guruhimiz bor. Ya'ni ishtirokchilar, bitiruvchilarni qo'llab-quvvatlash maqsadida hozir tashkil etmoqchimiz. Har bir ishtirokchini, har bir odamda innovatsiya bor, startup bor. Ularni eshitib, keyinchalik acceleration program, ya'ni buni tezlashtirilgan program deydi. Har bir startup o'tib chiqish kerak bo'lgan o'sha bosqichda amalga oshirmoqchimiz. Buni bizga hamkor sifatida Sarmon Labs, ya'ni Abdul Sharofov degan Yale News College Singapurda o'qib kelgan o'zbek o'g'loni bizga yordam bermoqchi. Bu anaqa step bo'yicha, ya'ni qadamlardan o'tkazishda. O'zi bolani rivojlantirib borishda har bir soha ahamiyatli, ya'ni u raqsga qatnashishi mumkin yoki vokal bilan shug'ullanishi mumkin, nutqini rivojlantirish uchun motorikani kuchaytirishi mumkin va bunda ko'pincha logopedlar aynan bolalar badiiy asarlarga oshno bo'lsin. Turli xil suratlarni chizishni o'rgansa, mana shundagina nutq ham asta-sekin joyiga tushib ketadi degan takliflarni ham berishadi. Mana shunday muammolar bilan kelgan bolalar bo'lganmi sizda? Albatta, bunday muammo bilan kelgan bolalar tasviriy san'at bilan, umuman san'at bilan shug'ullanishi ancha psixologlarimiz aytishi bo'yicha o'zimizni tajribadan kelib chiqqan holatda juda ham foydali hisoblanadi. Sababi tasviriy san'at umuman kraska, moy bo'yoq bilan turli xil ranglar bilan, gammasi bilan ishlaganda bolalar hayotga bo'lgan qiziqishi, misol uchun shakllarga bo'lgan, nima ranglar chiqadi, nima tasavvur hosil bo'ladi oxirida, o'sha narsalar miya faoliyati uchun, umuman qo'l motorikasi uchun juda ham foydali hisoblanadi. Umuman tasviriy san'atni art terapiya degan yo'nalishi bor, именно aynan shu yo'nalish bilan shu soha bilan shug'ullanib, bolalarga bir ijodiy xotirjamlik, bir o'zini anglashga yordam beradigan yo'nalishlarimiz bor va albatta bu yo'nalishlarda hozir biz darsda o'tamiz, haftada, oyda bir tekin darslarimiz bor. O'zimizni studiyamiz, ustaxonamizda shu darslarni tashkil qilganmiz. Bolalar mazza qilib, maroqli dars o'tib kelishmoqda. Nazarimda bu mashg'ulot bilan shug'ullanish uchun juda katta sabr va qunt kerak bo'ladi. Albatta. Yosh kichik yoshdagi bolalarni sabr qilib o'tirishida, ularni sekin astalik bilan bu sohaga kirib borishiga ko'maklashishda qanaqa metodlardan foydalanasiz? Endi ko'proq, ya'ni bezdirib qo'ymaslik uchun. Ko'proq endi o'zingiz aytganingizdek bu bola bular. Ularga ko'proq o'rtoq kerakda, o'rtoqlik metodi ham desak bo'ladi. Ko'proq suhbatda bo'lish kerak bola bilan, do'stona u qiziqishlarini kashf qilib, o'zi nimaga qaysi yo'nalishda ketsang bo'ladi, bu tasviriy san'at yo'nalishida ham bir o'zini ko'plab yo'nalishlarni qamrab oladi tasviriy san'at yo'nalishi. O'sha misol uchun art terapiyada ranglarni bo'yab, misol Picasso'ga o'xshab ishlaydi kimdir, kimdir voy Da Vinci'ga o'xshatib, misol Mona Lizani ko'pya qilgisi keladi. O'shandan bir umumiy xulosa chiqarib, unga yo'nalish beriladi. Bola o'shandan o'zini qiziqishiga moslab olib ketadi. Rahmat. Mana siz boshlang'ich sinfda o'qituvchiman dedingiz, to'g'rimi? Rasm bo'yicha. Rasm bo'yicha. Menimcha bu mutaxassisni fikrlarini siz ham tasdiqlasangiz kerak. Yana qanday qo'shimchalar bor siz? Albatta, inobatga olinglar, shu maktabimizga tashkil qilinganiga 90
2029-yilda 100 yil bo'ladi. Bu yil 95 yil bo'ladi maktabimizga. I shu paytda bizda уже rasom bo'limida 13 ta yo'nalishimiz bor. Muzikada 5 ta yo'nalishimiz bor. Har bitta bola, iqtidorli bola o'zini yo'lini topa oladi demoqchiman. Mana oddiy umumta'lim maktablardan qanday ixtisoslashgan maktablar farqi? Ixtisoslashgan maktab bizani maktabda asosan haftada misol uchun boshqa maktablarda, oddiy maktablarda 6 kun dars bo'lsa, boshlang'ichi 5 kun, 2 kun spes bo'ladi. Ixtisoslashgan faqat rasm chizadi bizda bolalar. 2 kun darsi asosan spesi ko'proq, o'sha ixtisoslashtirilgan fanni ko'proq beriladi. O'shani natijasida ko'proq yutuqlarga erishib, yaqinda Italiyada o'rinni olib kelishdi. Ko'plab shunaqa yutuqlarga erishyapti natijada deyman-da. Olimpiadalar mavzusiga qaytamiz. Mana fan olimpiadalari g'oliblari oliy ta'lim muassasalariga qo'shimcha imtihonlarsiz qabul qilinishi belgilangan. Ingliz tiliga qiziquvchi yoshlarni mana shunday bir katta rag'bat kutayotganiga ishontira olyapsizlarmi? Marhamat. Albatta, xususan Abu Ali ibn Sino nomli ixtisoslashtirilgan maktabda ham ixtisoslashtirilgan fanlardan tashqari, ya'ni ingliz tili ham chuqur o'rgatilib boriladi va o'quvchilarimiz iqtidori, hozir aytib o'tish iqtidor haqida gapirganimizda aytib o'tishim joizki, deyarli 100% o'quvchilarimiz xorijiy tillarni, xususan ingliz tiliga bo'lgan qiziqishi juda ham kuchli va ular mana shu maktab bitirish jarayonida o'zlarini xalqaro hamda milliy sertifikat olish uchun harakatlari juda ham katta bo'lgan. Xususan mana bitiruvchilarimiz hisobida aytib o'tadigan bo'lsak, 11 sinfda 45 nafar o'quvchimiz B2 kamida B2 darajadagi milliy va xalqaro sertifikatlarga ega bo'lishdi. Va oliy o'quv yurtlariga kirish jarayonida ham aytib o'tishim lozim. Bizning maktabimiz Mirzo Ulug'bek nomidagi milliy universitetida ham shartnomasi bor va o'quvchilarimiz mana shu bitiruvchi o'quvchilarimiz o'z-o'zidan talabalik maqomiga ega bo'lishadi. Bu juda ham katta yutuq hisoblanadi. Undan tashqari iste'dodli o'quvchilarni, iqtidorli bolalarni aniqlashda bizda maktabimizda ham juda ko'p ishlar, loyihalar amalga oshirilgan. Xususan o'zim mana Ibrat farzandlari loyihasida o'quvchilarimiz ishtirok etgan, ilovalar yaratishda, ilovalarda xalqaro xorijiy tillarni o'rganishda juda ham katta qiziqish bilan o'rganib borishadi ilovalarda va startup loyihalarga kelganimizda bizda o'tgan yili, mana 2023 yili Technovation Girls loyihasi bo'lgan edi. Nodavlat notijorat tashkiloti tashkil qilingan edi va unda bizning 25 nafar o'quvchilarimiz o'zlarini mana shu kimyo, biologiyada o'zlarini loyihalarini mobil ilovaga yaratish orqali yarim finalgacha chiqishgan o'quvchilarimiz. Bu ham katta iqtidor va xorijiy til va ixtisoslashtirilgan fanlarni uyg'unligi natijasida bo'ldi deb o'ylayman. Rahmat. Bilasizmi, har gal Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabga borganimda u yerdagi o'quvchilarni ko'rib havasim keladi. Bilimi ham zo'r, odobi ham zo'r, tarbiyasi ham zo'r. Mana shunday bolalar bilan ishlash albatta murakkab hisoblanadi. Ular doim marrani baland olishlarida nimalar bilan ular ruhlantiriladi? Sirlarni oching. O'quvchilar shunaqangi bilimga chanqoq bo'lib, ular o'sha bilim bilan chalg'ib ketishadi. Bizda internet bo'lgani uchun farzandlarimiz o'sha yotib qolib tahsil olishganligi uchun ota-onadan yiroq bo'lishadi. Ular bilan, ya'ni men o'zim shaxsan psixolog sifatida ko'proq treninglar olib boraman. Ularni o'sha bilim bilan ko'p chalg'ib qolmaslik uchun, ya'ni o'sha bolaligini his qilish uchun ularni, ya'ni o'sha ota-onasini mehrini ham his qilib, tuyib o'qishligi uchun ular bilan ko'proq, ya'ni o'sha tanishuv treninglari, boya aytib o'tganlardek, o'rtoqlik, ya'ni biz ahil jamoamiz degan treninglar olib boriladi. Ya'ni bizani o'sha iqtidorli o'quvchilarimizga shunaqa sharoitlar yaratilmoqda. Mazolbek ixtisoslashtirilgan maktabimizda, ya'ni o'quv jarayoni, ya'ni STEM moduli tashkil etilib,
ya'ni farmonga binoan 2025-2026 yillarda Mirzo Ulug'bek maktabi yangi O'zbekiston universiteti, ya'ni sinov tariqasida integratsiyalashgan o'quvchilarni o'qishga qabul qilib, ya'ni muhandislik yo'nalishi bo'yicha dastur tashkil qilinmoqda. Xudo xolisi bu keyingi yillarda yo'lga qo'yiladi. O'quvchilarimiz, ya'ni 6-sinfni bitirib, qobiliyati, iqtidori bor o'quvchilar, ya'ni o'sha tanlov asosida matematika, mantiqiy fikrlash, informatika va muhandislik dasturlari bo'yicha zehni o'quvi kuchli o'quvchilarni tanlov asosida, ya'ni qabul qilib olamiz. Bu yo'nalish bo'yicha, ya'ni maktabimizda o'qib bitirgandan so'ng, ya'ni o'quvchilarimiz yangi O'zbekiston universitetiga 2-chi bosqich bakalavriati yo'nalishi bo'yicha o'qish huquqini davom ettirish taklif imkoniyati berildi. Rahmat. Yana bolalar tashkiloti rahbariga yuzlanmoqchiman. Mana hozir biz juda ko'p yutuqlar, ko'rsatkichlar, yangiliklar haqida gaplashyapmiz. Sizni fikringizdan savol tug'ilyapti, ya'ni hududlardagi vakillar degan so'zni ishlatdingiz. Hududlardagi vakillar iqtidorlarni aniqlayapti. Keling, endi iqtidorli bola tomonidan savol beriladigan bo'lsa, misol uchun o'sha qishloq joylarda tuman markazlaridan olisda yashaydigan yosh yigitlar yoki qizlar iqtidorli, qo'shiq aytishadi yoki yaxshi yugurishadi, to'pni tepishni yaxshi bilishadi yoki boshqa bir ko'rsatkichlar bo'yicha kuchli, ular qayoqqa borsin? Ular ehtimol bexabardir. Ular ehtimol mana shu yozni shunchaki dalada o'tkazishgandir, misol uchun. Ularni endi mana shu yangi o'quv yilida maktabidan tortibmi yoki oliy o'quv yurtidan tortibmi, qanday qilib qamrab olish rejalari, dasturlar tuzilyapti? Juda o'rinli savol berdingiz. Aynan shuning uchun biz yoz mavsumida nafaqat bitta yakka tartibdagi loyihalar bilan cheklanib qolmasdan, aynan hududlarga chiqish, ya'ni mahallalarda yurish, ya'ni bola bilan o'sha yuzma-yuz fikrlash, ya'ni bolalar bilan birgalikda loyihalarni amalga oshirish, ularning istedodini qo'llab-quvvatlash bo'yicha biz aynan o'sha pastga quyi bo'g'inga, tuman shaharlarga, o'sha chekka-chekka hududlarga borishni biz reja qildik, ya'ni yoz mavsumida. Hali bormadingiz? Yo'q, yoz mavsumida reja qilib amalga oshirdik. Ya'ni boshqaruv kengashi tomonidan hududlari, tumanlarda amalga oshirdi. Hamda hududiy O'zbekiston bolalar tashkiloti bo'linma rahbarlari ham tuman shaharlarida o'zlarini loyihalarini mahallalarida oromgohlarda amalga oshirdi. Bilamizki, yozgi oromgohlarda o'sha bir maktab hududida amalga oshiriladi. Ya'ni bitta emas, balki 3-4 ta mahalla bolalari ham bitta atrofda jamlanadi, o'sha yerda yozgi oromgohlarda o'zlarini vaqtlarini mazmunli o'tkazishadi. Va biz shunday loyiha qildikki, biz turli yo'nalishlar kesimida biz bolalarni yo'nalishlarini tanlash o'zini qo'liga topshirdik, ya'ni o'z xohlagan yo'nalishi bo'yicha o'sha rassomchilik yoki sport yo'nalishi bo'yicha o'zini vaqtini maroqli o'tkazdi va shundan ko'rinib turadiki, o'zining natijasini biz natijasini oldik, ya'ni bola nimaga qiziqadi, iqtidori qanday qilib, ya'ni bolalar tashkiloti hududda chekka-chekka hududlarda o'sha istiqomat qilayotgan bolalar bola tashkilot tomonidan amalga oshirayotgan loyihalardan bexabar qolsa-chi degan savolga ham to'xtaladigan bo'lsam, albatta bu juda ham o'rinli savol, bizni doimo o'ylantiradi. Ya'ni chekka-chekka tumanlarda istiqomat qilayotgan bolalarimiz bizni loyihalarimizdan, amalga oshirayotgan loyihalarimizdan xabardormikan degan savolga. Ishonasizmi yo'qmi, yaqinda biz ochiq muloqot o'tkazdik ijtimoiy tarmoqda va bitta kichkintoy qizimiz shunday murojaat qilyaptiki, men chekka bir hududda yashayman, bolalar tashkiloti tomonidan amalga oshirayotgan loyihalarni men eshitdim. Ya'ni men xursandman. Menga qanday taklif berasizki, men yanada o'z ustimda ishlab, rivojlanib, bir iste'dodli bo'lishimga. Shu narsani eshitib juda quvondim. Ya'ni O'zbekiston bolalar tashkiloti tomonidan amalga oshirayotgan loyihalarni chekka bir hududga borayotganligidan. Va shu narsaga amin bo'ldimki, bugungi kunda bolalar tashkiloti chekka bir hududda o'sha istiqomat qilayotgan bolalarga ham bolalar tashkiloti tomonidan amalga oshirayotgan loyihalarni xabardor etishiga bir astoydir biz reja qildik. Ya'ni yangi o'quv yili mobaynida sadrlar kengashi saylovini o'tkazish bo'yicha, ya'ni iqtidorli bolalarni aniqlash bo'yicha. Umumta'lim maktablarda yangi o'quv yili boshlanganda bizni maktab direktorlari, maktab direktor o'rinbosarlari ham o'sha bizni faoliyatimizni qo'llab-quvvatlayaptilar. Ya'ni bolalar tashkiloti tomonidan amalga oshirayotgan ushbu sadrlar saylovida ham o'quvchilar o'zlarini nomzodlarni qo'ya olishi huquqiga ega bemalol. Istalgan o'quvchi. Sardor bo'lishni xohlagan o'quvchi. Ya'ni men shu sardorlik faoliyatini amalga oshirmoqchiman, natijaga erishmoqchiman, tajriba orttirmoqchiman degan o'quvchi sardorlar saylovida ishtirok etishi mumkin. Xo'p, yana bir savol. Mana shu jarayon, bu oson jarayon emas. Qamrovni olish bu katta mashaqqatni talab etadi, ko'p vaqtni talab etadi, kerak bo'lsa xarajatni talab qiladi. Bolalar tashkilotiga kimlar ko'mak beryapti? Hamkorlar.
O'zbekiston bola tashkilotini juda ko'plab tashkilotlar qo'llab-quvvatlayotgan xabaringiz bor. Bu tashkilotimiz O'zbekiston bola tashkiloti muhtaram prezidentimizning qo'llab-quvvatlashi bilan tashkil etilgan tashkilot. Juda ham qo'llab-quvvatlov juda ham yuqori bo'lyapti. Ayniqsa O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi tomonidan ham alohida biz loyihalarimiz qo'llab-quvvatlanyapti. Har bir ta'mirga yoshirayotgan loyihalarimiz ham. Va shunda narsani taklif o'tdingiz, bosqichma-bosqich, ya'ni biz shunday reja qilgandikki, sentyabr hamda oktyabr oylarida umumta'lim muassasalarida faoliyat olib boruvchi maktab sardorlar kengashi a'zolari saylovini o'tkazish. Oktyabr, noyabr oylarida esa tuman shahar sardorlar kengashi saylovini o'tkazish. Noyabr oylarida esa hududiy sardorlar kengashi a'zolarining saylovini o'tkazish. Dekabr oyida esa respublika sardorlar kengashi a'zolarining saylovini o'tkazish. Ya'ni ko'rinib turadiki, maktabda sardor bo'lgan, ya'ni sardorlar saylovida g'olib bo'lgan o'quvchi tuman shahar sardorligiga nomzodini qo'ya oladi. Keyingi oyda. Keyingi oyda qo'ya olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Dekabrga borib respublika bo'yicha sardor bo'lish sardorlar kengashi saylovini o'tkazishni biz reja qilganmiz va albatta bunday tartibni shakllantirish oson bo'lmaydi, lekin bizning asosiy maqsad o'sha har bitta bolani, O'zbekistondagi har bitta bolani O'zbekiston bola tashkilotiga qamrab olish. Tushunarli. Endi e'tiborni Abu Ali ibn Sino nomidagi maktabga yana qaratsak, ushbu maktab bekorga ixtisoslashgan maktab deyilmaydi, ya'ni umumiy o'rta ta'lim maktablari boshqa maktablarga ko'ra albatta bu yerdagi sharoit, imkoniyatlar va albatta pedagogik mahorat farq qiladi. Bilamiz, sizda laboratoriya jihozlari juda ham boy, undagi moddalar ham turli tuman, ularda bolalar qanday amaliyotlarni bajarishmoqda va qanday yangiliklarga duch kelishyapti? Laboratoriyamizda hozirgi paytda juda ham zamonaviy jihozlangan. Biologiya, kimyo, fizika fanlarimiz laboratoriya mashg'ulotlari amaliy qilinadi, tajriba sifatida o'tkaziladi. O'quvchilarimiz mana shu tajribalarni o'tkazib, ko'z bilan ko'rib, amaliy va keyin natijasini qayd qilib borishadi. Bu o'quvchilarda aynan yuqori ko'nikmani olishga imkon yaratyapti hozirgi paytda. Bu xalqaro, mahalliy olimpiadalarda ham mana shu laboratoriya ishlarimizda juda qo'l kelmoqda biz uchun. Endi bizda hozirgi paytda mana laboratoriyamizda ko'pincha reaktivlardan foydalanish ustida ko'proq o'quvchilar bilan ish olib boryapmiz. Reaktivlarni laborantlarimiz tayyorlashi va ularni o'quvchilarga qanday qilib tatbiq qilishi, ular ustida ham hozir juda ko'plab ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Undan tashqari ba'zi hududlarda mana laboratoriya jihozlari yetishmaydigan joylar uchun virtual laboratoriya darslarini tashkil qilib, ko'pgina loyihalarimiz hozir yo'lga qo'yilgan dedik. Tibbiyot akademiyasi bilan hamkorlikda bizda kichik tibbiy xodim 36 soatlik dars. Bundan tashqari massaj asoslari 18 soatlik. Bu tibbiyot akademiyasining olimlari, professorlar hamkorligida amalga oshirilyapti va 11 sinf o'quvchilarimizga aynan bu soatlarni bajarib bo'lgandan keyin sertifikatlar bilan ta'minlanyapti o'quvchilar. Bundan tashqari aynan sizning maktabingizga nafaqat oliy ta'lim muassasalarining professor o'qituvchilari, balki ularda tahsil olayotgan talabalar ham jalb etilgan ekan. Mana ularning faoliyatiga ham to'xtalib o'ting, chunki bir necha karra jahonda o'zini ko'rsatishga ulgurgan, xalqaro olimpiada g'olibasiga aylangan qiz ham sizda ishlayapti, to'g'rimi? Shunday, Mohiraxon bizda kimyo xalqaro maktabining asoschisi va faoliyatini biz maktabda olib boryapti. Kimyo bo'yicha hozir biz natijalarimiz juda ham yuqori. Bundan tashqari bizda o'sha olimpiada g'oliblari institut, universitetlarga kirib bo'lgandan keyin ham bu hamkorligini kelib bizni maktabimizda davom ettiryapti. Yoshlarga o'zlarini, bilimlarini berib kelmoqda hozirgi paytda ham. Mana Mohira kelgandan keyin qanday taraflama o'zgardi? Ya'ni xalqaro olimpiadalarga chiqish darajasi oshdimi o'quvchilar o'rtasida? Bizda albatta Mohira mana shu maktabni ochgandan keyin fan olimpiadalariga chiqish natijamiz juda yuqori ko'rsatkich. Biz aytib o'tishimiz mumkin, mana 7 ta medal olib kelingan bo'lsa, bu yerda aynan bitta oltin, 3 ta kumush, 3 ta bronza medali. Bu bir yilda yomon natija emas xalqaroda. Bu yaxshi natija. Yaxshi natija. Bundan tashqari bizda biologiya xalqaro maktabi ham tashkil etildi. Bizda endi ilk bor Buxoro viloyatida Ibn Sino nomidagi
xalqaro biologiya olimpiadasi mana shu yil o'tkazildi. 9-14 iyunda. Bizda 3 o'quvchimiz, 2 o'quvchimiz kumush medal sohibi, 1 o'quvchimiz bronza medal sohibi bo'ldi. Ajoyib. Shu olimpiadalardan tashqari maktabimizda o'zining tashabbusi bilan ham Innovum olimpiadasi tashkil qilingan. Bu hududimizdagi mana shu chekka hududlardagi o'quvchilar, iqtidorli o'quvchilarni o'zini sinash, ya'ni kimyo, biologiya fanidan qiziqishlarini sinash natijasida ham bizda Innovum olimpiadasi tashkil qilingan. Bu bizda onlayn tashkil qilinadi va o'quvchilar o'zlarini platforma orqali o'zlarini sinashlari mumkin. Shunga men qo'shimcha qilay, Innovum olimpiadasi onlayn tashkil etildi. Bizda dastlab 20-chi yilda tashkil qilingan bo'lsa, 4560 nafar o'quvchi qatnashgan bo'lsa bu olimpiadamizda. Hozirgi paytga kelib 4-5 barobarga oshdi ishtirokchilar soni. Rahmat. Mana hozir Azizxon xalqaro olimpiadalar jahonga chiqish haqida gapiryapmiz. Sizga murojaat qilmoqchiman. Yanglishmasam, yaqinda chet eldan qaytdingiz, to'g'rimi? Xuddi shunday va fan olimpiadalardan ko'ra rasomchilikda, tasviriy san'atda juda bu oson emas. Jahonga chiqish va tanilish kerak bo'lsa, natijalarga erishish. Yoshlarni mana shunday ko'rsatkichlarga erishish. Misol uchun shu Parijda bo'ladimi, Milanda bo'ladimi, o'zining taqdimotlarini o'tkazish darajasiga yetish uchun qanday yo'llarni bosib o'tishga turtkilar beriladi odatda? Albatta, bu yo'llarni bosib o'tish uchun ulkan mashaqqatlar kerak bo'ladi. Ayniqsa tasviriy san'atda. Sababiki tasviriy san'at eng qiyin emas, endi sabr talab qiladigan kasblardan biri hisoblanadi. Biz aytganingizdek yaqinda Koreya Respublikasida bo'lib keldik. Bu ko'rgazmada o'zaro hamkorlik aloqalarini o'rnatib, xudo xolisi kelajakda shunaqa ko'rgazmalar qilishga Koreya Respublikasi talabalari bizada, bizaning talabalar Koreyada shunaqa hamkorlik memorandumini imzolab keldik. Koreyalarni, koreyaliklarni ko'zini quvnatadigan rasmlar chiza oladigan yoshlarimiz bormi? Albatta. Bu ko'rgazmada biz ustozimiz Akmal Nur hamda Baxtiyor Dedashev, Javohir Niyazov kabi yosh rassomlar ustozlarimiz bilan qatnashdik. Bu siz aytganda ko'zni quvontiradigan rasmlar, ya'ni o'zimizning milliy qizlarimiz, mana milliy libosdagi qizlar yoki bolalar yoki yoshi ulug' otaxonlar shunaqa obrazlar bilan qatnashdik. Yoshlarga bo'layotgan hozir mana imkoniyatlarni yoritib berish nimasi sharoitlari bilan o'shani tanishtirib suratlandi, ya'ni o'sha asarlarimiz bilan qatnashib, u koreys xalqi juda ham bir qiziqish bilan murojaat qilishdi, kuzatishdi, ishlarni sotib olishdi. Ya'ni faqat bir ma'naviy safar, madaniy bir ma'naviy safar emas, biz iqtisodiy tomondan ham bir imkoniyatlar yaratilib berilmoqda bizga. Iqtidorli bolalar, iqtidorli yoshlar ko'pincha ko'plab tanlovlarda ishtirok etishadi, yaxshi natijalarni qo'lga kiritishadi, lekin yoshlari ulg'aygach, biroz katta bo'lgach, undan foyda olishlari ham kerak. Mana shu borada ularni faqat iste'dodini rivojlantirib borish emas, bozor iqtisodiyotiga ko'niktirish, kerak bo'lsa, bozorda o'z mahsulotini tanita olish darajasiga olib kelish uchun nimalarni o'rgatyapsiz? Albatta, haqiqiy ustoz, menimcha o'ylaymanki, biz bolalarga faqat chizish emas, kelajakda qanday qilib shu kasb orqali aholiga manfaatli yeta olishini ko'rsatib berishimiz kerak. Nima sababdan bu kasb o'rganyapti, qanday qilib kelajakda oilasiga, yaqin insonlariga qanday qilib manfaatli bo'la oladi? O'sha savolni albatta yoshligidan hozirgi zamonaviy ta'limda qo'yib kelishimiz kerak hamma yo'nalishda. Zamon talabi shu, biz shu misol uchun mana hozir yangi maktabda qurilyapti, o'sha joylarda men o'zimni kichkina 7-chi sinf, 8-chi sinf shogirdlarim chiqaman deyishadi, qiziqish bildirishadi, boraman, o'rgataman, kerak bo'lsa ozgina qo'l haqqini beraman, qiziqtiraman bolalarni, xursand, ota-onasi xursand. Albatta kerak. Bugungi iqtisodiy davrda kerak bu narsa deb o'ylayman. O'quvchilarni aynan bu sohaga qiziqtirishda ilm sari ilk qadam loyihasini ham tashkil qilganmiz. Bu o'quvchilarni ilmiy ishlari. Bizning maktabimiz hududidagi, shuningdek, xonalarda o'stiriladigan o'simliklar, gullar, ularga
mavzu qilib, ilmiy ish qilib beriladi o'quvchilarga. Bundan tashqari, jonli burchagimizdagi hayvonlar, bu ham ilmiy ish sifatida beriladi o'quvchilarga. Shuning uchun ham 7-sinfdan boshlab bular mavzuni oladi, 11-sinfda himoya qiladi. Biz yaqinda aynan 6-chi ilmiy amaliy konferensiyasini o'tkazdik va o'quvchilarni ilmiy ishlarini Milliy universitetdan, texnika universitetidan, shuningdek, kimyo texnologiya, farmatsevtika institutlaridan professor, olimlar, akademiklar kelib, o'zlari ularni ilmiy ishini himoyasini nazorat qilishdi, o'tkazishdi. Va bunda o'quvchilarni ilmiy ishi bakalavr darajasida hali maktab o'quvchisi bular. Lekin bakalavr darajasidagi ilmiy ishni himoya qilib beryapti deb ular shunchalik xursand bo'lishdi. Demak, maqsad bu yerda o'quvchilarni o'sha qilayotgan ilmiy ishi orqali qanday foyda berishi. Masalan, dorivor o'simliklarimiz bor. Hayvonot olamidan qanday foydalanish, u ham kelajakda qanaqangi manbalarni olib keladi ilmiy ish orqali, agar ularni yoritib bersa. O'quvchini ongiga o'sha maktabdayoq singib boryapti bu narsa. Buni tatbiq qilish o'quvchilar uchun juda katta imkoniyatlar eshigini ochib beradi kelajakda. Rahmat. Iqtidorli loyihasi menejeri sifatida menimcha bu savolga siz ham javob bera olasiz. Ya'ni robototexnika bo'ladimi, innovatsiyalar bo'ladimi, har xil kashfiyotlar bo'ladimi, shunday aqlli, bilimdon yigit-qizlar yig'ildi o'sha oromgohlarda ham. Ularda ham mana shu o'zini ixtiro qilgan kerak bo'lsa mahsulotini dunyoga olib chiqish yoki sota bilish ko'nikmasi ham shakllantirildimi? Albatta. Hozirda masalan aytayotganimizdek har bir yoshga xohlasa kitob o'qisin, xohlasa kasb o'rgansin, xohlasa til o'rgansin, har birida international, ya'ni xalqaro darajaga chiqish imkoniyatiga ega. Iqtidor loyihasida 400 nafar ajratib olingan ishtirokchilar bilan har xil loyihalar qilindi. O'sha oromgohda o'zi ham startap yoki innovatsiyalar ishlab chiqishdi. Ya'ni qaysidir bolamiz, masalan, Islom aka Bahrom degan bola har bir o'quv markazlari uchun Edcoin, ya'ni o'quv markaz ishtirokchilarida LMS platforma bo'ladi. Bilsangiz, undan tashqari Edcoin platforma ishlab chiqishdi. Hozirda u o'sha komandada u bir o'zi edi. Lekin oromgohga borganda o'ziga o'xshagan yoshlarni topdi va jamoasiga front-end, back-end, keyin product managerlarni topib, hozirda loyiha ustida ishlashmoqchi. Loyiha qanaqa loyiha? Yoshlarga masalan, o'quv markazingiz bor sizni. O'quv markaziga uni o'rnatasiz, talabalaringizni kiritib qo'yasiz. Talabalar ush bajaradi, darsga o'z vaqtida keladi, boshqa-boshqa qilib bal yig'ib oladi. O'quv markaz rahbari uchun kerak. O'quv markaz rahbari uchun yangi startap loyiha, SaaS product deyiladi, ya'ni service as a software, ya'ni internationalda. Bu loyiha o'quv markazida ishlatiladi, yoshlar imtihon bajaradi, uy vazifa, dars vaqtida keladi va coin deb to'playdi, ya'ni tangalar to'playdi. Unga o'quv markazidan istasa planshet, istasa futbolka, boshqa-boshqa sovg'alarni qilish mumkin. Bundan tashqari boshqa loyihalar ustidan ham ishlar amalga oshiryapmiz. Endi ushbu loyiha menejer sifatida endi bu loyihada bo'lishim uchun o'zimda ham personal, ya'ni shaxsiy natijalar bo'lishi kerak. Xo'p, tanishtiring marhamat. Yaqinda bo'lib o'tgan aprel oyida topshirgandik, MEICA deydi, ya'ni Middle East and South Central Asia, ya'ni Yaqin Sharq, o'sha Dubay, Qatar, Saudiya mamlakatlari hamda Markaziy Osiyo, Qozog'iston, o'zimiz mamlakatlar o'rtasida o'tkazilgan Wi-Fi technologies, ya'ni Wi-Fi'ni 7-chi texnologiyasi chiqmoqda hozirda Huawei kompaniyasi tomonidan. Huawei Enterprise kompaniyasi e'lon qilgan tanlovda studentlar bo'yicha top 3talikka kirdik. Bunda o'sha meni raqobatchilarim iroqlik, ikkita qiz biz bilan 3 kishi g'olib bo'ldi. Undan tashqari Dubayli, Saudiya Arabistonli, Pokistonli, Hindistonli yoshlar bor edi. Bu qatnashganlar orasida shunda 3talikka kirdim. Tabriklaymiz. Rahmat. Undan tashqari universitetimiz hozirda Inha universitetida 3-chi bosqichda o'qiyman. Talaba bo'lishimga qaramasdan universitetimiz Germaniya tomonidan ikkalasi birgalikda program, ya'ni dastur tashkil etishgan. Bu xuddi bular aytganidek ilmiy ish bo'yicha, ya'ni ikkita universitet to'rt oy mobaynida onlayn ilmiy ish qilinadi professor o'qituvchilar tomonidan va yakuniy natijasi bizaniki Germaniyada University of Münster, ya'ni top 300 ga kiradigan ilmiy tadqiqot universitetida uni himoyasi bo'ladi. Hozirda o'sha universitetimiz, ya'ni 1.5 mingta talaba ichidan men va kursdoshim qabul qilinganmiz. Ikkalamiz noyabr oyidan boshlab yanvargacha to'rt oy mobaynida ishlaymiz. Undan so'ng Germaniyaga o'shani dissertatsiyasi uchun boramiz. Bu yo'lda sizga omad tilaymiz va lekin shu bilan birga iqtidorli loyihasini ham tashlab qo'ymasiz degan umiddamiz. Rahmat.
Qobiliyatli, iqtidorli, iste'dodli bolajonlarni doim qo'llab-quvvatlaylik va ularni aslo sindirib qo'ymaylik. Zero ular bizning kelajagimiz va yorqinroq hamda qiziqarliroq hayotimizning poydevorlaridir. To'g'ri, yurtimizda iste'dodlar, iqtidorlar juda ko'p. Qadrli yoshlar, siz uchun imkoniyatlar ham bisyor. Ulardan albatta foydalaning. Rostini ayting, tok-shousda yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling.